mashalloh mashalloh o'rtoqlar shunaqangi ham chiroyli hovli bo'ladimi uni ustiga bir yuz sakkiz sotixga qurilgan hovli o'rtoqlar shunaqangi zo'r qurishibdi ko'rib mazza qilib yashagilariz kelib ketadi uy olmaydigan odamlar ham shundoq uy olgisi kelib ketadi bu videoni ko'rib assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar qadrli bozor tv kanali obunachilari yangi toshmi postidan ikki kilometr o'tganda ko'ksaroy svetaforidan yuz ellik metr kirganda beshta yonma yon qurilgan hovlilarimiz uy egalari quruvchilar tomonidan sotuvga qo'yildi bittasini tayyor qilib mebel texnikalari bilan kirib yashashga tayyor holatda bitirib qo'yishdi işte. egalar tomonidan mana shu chiroyli uyimizni ko'rsatib beramiz videoni oxirigacha albatta ko'ringlar narxini ham albatta aytib o'tamiz beshta hovlini ikkitasi ko'cha tomonga qurilgan uchtasi bo'lsa mana shu ko'chani oxirida qilingan oldida bitta ko'cha qilib qo'yilgan bekitib olib bu yog'ini bemaol o'zinglarni ihtiyoringarga mos ravishda foydalansanglar bo'ladi parkovka qilasizlarmi bolalar o'ynaydigan joy qilib qo'yasizlarmi ularni ular ixtiyoriynglarda bino ichiga kirganimizda mana shunday fasadiga ega bo'lgan chiroyli eksteryer dizayn travertin qilingan podvali to'liq podval qilingan hovlisi kafeldan chiqarilgan hovlida зеленый zonalari undan tashqari yozgi oshxonalari va kiraverish darvozaxonasi usti naveslar bilan yopilgan joylari qilingan avtomatik ochiladigan darvozalari bor eshikdan kirganimizda shunda chap tomonimizda yozgi oshxonamiz o'choq qozonlari qilingan bu yoqda moykalari gaz plitalargacha qo'yilgan hovlimizda hojatxonalari ham mavjud o'rtoqlar havas qilib bitta videoga like layk bosib qo'yinglar endi interyer dizaynlarni sizlarga ko'rsatib beramiz bismillahi rohmanir rohim kirganimizda mana shunday chiroyli hol qismimiz minimalizm va neoklassika uslublarini o'zida mujassamlashtirgan interyer dizayn bo'libdi o'rtoqlar kattagina holga bemalol o'tirib dam olsa bo'ladigan yumshoq mebellar bilan jihozlangan chap tomonida televizorniy zonalari ham qilib yuborilgan ekan kirganimizda oshxonamizdan boshlab planirovkalarni ko'rsatamiz barcha mebel texnikalari bilan o'ng tomonda mana shunday chiroyli minimalizm uslubidagi oshxona mebellarimiz qilingan выtiжka texnika hamma narsasi joy joyida xolodilniklarigacha qo'yilgan holatda uyning eng qimmat detallaridan biri hisoblangan eshiklarga baho beringlar <laughs> oppoqqina baland koronalari <laughs> bilan qilingan eshiklar <laughs> uncha muncha uyni chiroyli va go'zal qilib ko'rsatmoqda birinchi qavatimizning umumiy sanuzeli va birinchi qavatimizda otaxon onaxonlarimiz uchun mana shunday yotoqxona qilingan bu yoqda ko'ryapsizlar yumshoq divanlar chap tomonida shkaflari bilan qilingan radiator asosida istiladi bu uyimiz pishgan g'ishtdan qurilgan hamma narsasi qimmat qimmat narsalar ishlatilibdi uyni narxini bir yuz to'qson ming so'ralyapti albatta kelishtirib o'tib beradigan joylari bor qarindosh urug' nozik nozik qudaandalar kelib qolsa bemalol mana shu xonaga olib ko'raverasizlar neo klassika uslubidan chiqqan bitta stol stullar bilan jihozlab qo'ysanglar juda yam ochilib ketadi de. hozirni o'zida ham ancha chiroyli uzun katta lyustramiz ilingan chap tomonida mana shunday telizori zonamizga ajoyib bir venisianka panellar ishlatilgan orqa hovlisiga qaragan mana shunday kenggina oynali eshiklarimiz o'rnatilgan o'rtoqlar mana orqa hovlisining ko'rinishi suv qochirish moslamalari o'rnatilgan travertindan chiqarib qo'yilgan orqa hovlisi ayniqsa potalokdagi relsli chiroqlar shunaqangi burchak ostida yoritmoqdaki ajoyib bir boshqacha kayfiyat bermoqda ko'rgan odam mazza qilib hordiq chiqaradigan xonalar bo'lyapti endi podval qismimizga tushamiz bemalol bu yoqga o'rtoqlar dam olish zonasi deysizmi xona yoki trenajorniy zal deysizlarmi bemalol sharoitlarni qilib olsanglar bo'ladi kinoteatr qilib olsanglar ham bo'ladi bu buyoq tomonda qishki va yozgi kiyimlarni saqlaydigan shkaflarni to'liq bir tomonga devorni to'liq qilib devor mebellar qilib qo'yishdi ya'ni ste mebellar hurmatli mijozlar uy planirovkasini ko'ryapsizlar biru sakkiz sotixga shuncha hashamatni joylashibdi o'zinglar fikringlarni qoldiringlar sizlarga yoqdimi shunaqa dizaynlar holga gap yo'q lekin borku shundoq uyga kelgan odam ishdan charchab kelsa ham borku bittada charchoqlari chiqib ketib farzandlari bilan mazza qilib o'tiradigan yashaydigan xonalar chiroyli uylar bo'libdi ikkinchi qavatga chiqqanimizda mana shunday koridor qismimiz judayam chiroyli dizayn asosida tiagali ramkalardan foydalanib bu yoqqa ham relslar va hashamatli hashamdor chiroyli lyustralarimiz ilingan zinadan chiqqanda o'ng tomondagi birinchi xona mehmonxonani ko'rib o'zinglar baho berib qo'yinglar devorlarda mana shunday emulsiyadan interyer chiqarilgan ko'ryapsizlar o'rtoqlar hozir обойsiz ham shunaqangi dizaynlarni chiqarishyaptiki ko'rib hayron qolasiz hozir oldingi davrda faqat обойдаn foydalanishardi hozir bo'lsa yana emulsiyaga qaytyaptimi deyman de dizaynlar bor ikkinchi qavatimizning umumiy samzeni ham ko'rsatib o'tamiz arzonroq hovlilar qidirayotgan bo'lsanglar uy bozor tv kanalini kuzatib boringlar ayniqsa telegram kanalimizga kuniga to'rtta beshta chiroyli variantlar qo'yib boryapmiz kirib obuna bo'lib qo'yishinglarni so'rab qolamiz chunki har doim ham masalan arzonroq srochniyroq obyektlar chiqib qoladi youtubega instagramga qo'yolmayotgan e obyektlarimizni telegramga qo'yib e boryapmiz bu yoqda qiz bolalar yotoqxonasi o'rtoqlar mana shu sanuzelimizni kattalar yotoqxonasidan ham kirish joyi qilib qo'yilibdi bemalol bitta eshigini ikkila ik, ik, eshigini ham bekitib olib foydalansanglar bo'ladi ota onalar yotoqxonasi bu yoqda to'liq komplektdagi mebellarimiz shkaflari trimolarigacha bor chiroyli lyustralarimiz ilib qo'yilgan o'rtoqlar o'zinglar aytinglar sizlarga qanaqa interyer dizaynlar yoqadi neo klassika uslubidagimi yoki klassika yoqadimi yoki hitek yoki minimalizm uslubidagi remontlar yoqadimi qanaqasi sizlarga yoqadi quruvchilarga judayam bu muhim chunki kelajakdagi uylarni qanaqa remont qilay degan savolga sizlarni fikringlar orqali javob olamiz albatta kommentariyada yozib qoldiringlar o'g'il bolalar yotoqxonasi buni ham hamma komplekt mebellari bor va bu yoqda balkon qismi ham joylashgan balkondan bemalol hovlini ko'rib choy ichib o'tirib dam oladigan joy ekan uy bozor tv mijozlarini har birini fikri biz uchun muhim hisoblanadi biz qo'yayotgan uylar sizlarga yoqyoptimi yo'qmi albatta kommentariyada yozib qoldiringlar sizlar qanaqa uy qidiryapsizlar shunga qarab biz chiroyli uylarni qarab beramiz vashunaqa chiroyli uylarni videolarda qo'yib borishda davom etamiz qo'llab quvvatlab turganinglar uchun rahmat sog' bo'linglar salomat bo'linglar